Ventilator aylanyaptimi? Aylanyapti. Qo'y narxi ham bomba bo'ladi qo'y. Bomba bo'ladi. Mana mashalloh, Hoji aka Turdona qo'chqorni olib qo'ying. Zo'rlardan yeb qopti Murodjon. Bomba, bombalardan keldi. Laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yaverasizlar. Va laykni dirs dirs kirs kirs bomba qilib Bosib qo'yaveradilar, a, Kommentariyaga chiroyli obunachilarimiz. fikringizni yozib turing. Mana Qo'yni endi ko'rsatdimmi? mana bu ko'k qo'yni qarang. Zotgami, sotqami? Zotga, zotga. Zotga mana katta Buni bo'lsa soliqlari ham bor, ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'rsatamiz, a. Ko'rsatamiz. Ikki partiya videoyimiz. Ha, Ketdik. ketdik. Yaxshi kunda yaxshi inson bilan uchrashasan deyishgan. Hoji aka Murodjonni 15 dona sovlig'ida olib qo'yib zo'rda ketdi. Vey, dahshatidan kelgan. Dahshatidanmi? Dahshatidan. Mana bugungi hafta kuniga 12-iyul juma bozor hammaga qutlug' bo'lsin deya Murodjon bugun kanalimizga chiqib qolibdi. Va Murodjon, Ha, bular necha oylik? 11 oylik. 11 oylik, yosh oylik. Tishi nechta tish? Chi qo'zi hali bular. Qo'zi, bo'yi Qo'zi. nechi? Bir 80. 80 plusiga olishirsin mana. Mana mo dumbarazimiz hamma yo'q kelishgan Murodjon zo'rlardan olib kelib qo'yibdilar. Mana u yerda 4 dona haligi qo'chqorlar ham bor, bu hammasi Bolani 39 19 ta. Mana buni qarang. Turishi ham o'zi boshqacha buni mana. Zo'ridan ekan mana Murodjon. Ha, dahshatidan. Mana zo'ridan kelib qolibdi mana. Mashalloh. Sovliq zo'riman. Murodjon ham to'solmaydilar ha Murodjon. Laykni bosib kommentariyaga otangga rahmat deb qo'yaversin obunachilar. Qilib like bossin. Keyingi videolargacha sog' bo'ling, salomat bo'ling.